Assalomu alaykum, assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, qadrli Bozor TV kanal obunachilari. Yunusobod tomonidan arzonroq hovli so'raganlar uchun ajoyib bir variantimiz uy egalari quruvchilar tomonidan qurilgan 3 ta yonma-yon 4 xonali va 5 xonali obyektlarimizni ko'rsatib beramiz. Sabzavot mahallada joylashgan, betonkadan 700 metrcha kirganda mana shu 3 ta yonma-yon qilib qurilgan, fasadlari travertin qilingan, cho'qqilari ham chiroyli qilib bezatib berilar ekan, oxirgi yetkazilmagan ishlar yetkazib beriladi. Birinchidagi ikkitasi 4 ta xonali hisoblanadi. Mana bu burchakdagi bo'lsa 5 ta xonali plus podvallari bilan qurilgan obyektimiz 170 kvadrat metr maydonga ega. Narxini 105 ming so'ralmoqda bunisi, qolgan ikkitasi 85 ming so'ralmoqda. Kelishtirib o'tib beradigan joylar bor. Albatta telefon qilib kelib ko'rib, joyida narxini kelishib olsanglar bo'ladi. Proyektlari bilan ham tanishtirib o'tamiz, xonani razmerlarini ko'rsatib o'tamiz. Videomiz oxirigacha ko'rsanglar, mana shu uylarimizni sizlarga ko'rsatib beramiz. Qani boshladik? Ko'chadan baland qurilgan, suv, gaz, svet, kanalizatsiya barcha sharoitlar yetarli. Yaqinda ko'cha ham asfalt qilinar ekan. Demak, bu yerga kirganimizda hurmatli mijozlar, mana shunday kattagina darvoza xonasiga ega 12 metrga bu yog'i 3-6 metr chiqadigan uzun bir darvoza xonamiz. Kelinglar, mana plitalar tashlangan, baquvvat qilingan. Men bitta hayron qolgan joyim, 2-chi qavatda tom qismiga straplar tashlangan ekan. Ko'p joylarda to'sin tashlanadi. Bu strapl tashab ancha rasxoddan qochmagan joyi ekan. Bu tomonda bitta hovlisi qilingan, kommunikatsiyalar tashlab ketilgan, yozgi oshxona qilib olsanglar bo'ladi. Bu yerga bitta tapchan qo'yilsa, bu yerga bitta ikkita mashina bemalol sig'adi. Ko'chaga ham mashina qo'ysa bo'ladi. Bu tomonda mana ichki fasadining ko'rinishi ko'rasizlar. Qora suvdan chiqqan, ichlari ham to'liq qora suvdan chiqqan. Tashqi eshik, tashqi oynalari qo'yib beriladi. Qo'yilgan, to'g'riroq bitta ikkitasi qolgan, o'shani qo'yib beriladi. Hurmatli mijozlar, bino ichiga kirib, planirovka va razmerlarini ko'rsatib o'tamiz mana. Bu yerga kirganimizda prixoshkamiz, kichik bir koridorimiz qilingan. Chap tomonimizda oshxona va sanuzellarimiz, o'ng tomonimizda mehmonxonamiz. Mehmonxonaning tagi podval qilingan. Bu tomonda zinalarimiz orqali 2-chi qavatimizga chiqqanimizda yana 4 ta xonamiz qilingan. Bu tomonga o'tganimizda 5ga 4.5 razmerda kattagina mehmonxona bo'ldi. Ko'rasizlar, plitalar tashlangan, baquvvat qilingan. Ko'chaga qaragan mana shunday oynalar qo'yilgan, 100% pishgan g'ish asosida bitkazilgan. Keyingi xonaga o'tamiz. Bu tomonda bitta sanuzelimiz, birinchi qavatimiz uchun umumiy sanuzel qilib yuborsak bo'ladi va mana bu yoqda 5ga 3 razmerda taxminan oshxonamiz joylashgan. Bu yoq hovliga va darvozaxonaga qaragan oynalari qilingan, qora suvdan chiqarilgan. Imkon Plus degan mana shunday romlar o'rnatilgan. Podvalga ham eshiklarni qo'yib berishar ekan. Bu yoq podvalimizga tushamiz. 5ga 4.5 razmerda podvalimiz bu yoqda joylashgan. Mana. Patologiyaning balandligi ham bemalol 3 metrcha, 2.5 metrcha chiqadi. Usti monolit qilingan, yaxlit beton bilan qoplangan armaturali jelaza beton. Demak, hurmatli mijozlar, 2-chi qavatimizga chiqamiz, yana 4 ta xonamizni ko'rsatib tushuntirib beramiz. Hurmatli mijozlar, bitta fikringizni qoldiringlar, narxiga arziydimi yo'qmi? Agar Xudo xohlasa endi hamma aytgan narxiga sotmaydi, telefon qilib kelib gaplashib olasizlar, narxini kelishtirib o'tib berishadi. Ayniqsa Bozor TV kanaldan oluvdik, kelishtirib beringlar desangizlar, bizni nomimizdan chiqsanglar ko'rsatib chiroyli qilib narxini kelishtirib berishar ekan. Bu yerga chiqqanimizda bitta koridorimiz joylashgan, qator 4 ta xonamiz, bu yerda umumiy sanuzelimiz, bitta yotoqxonamizning ichida o'zini sanuzeli joylashgan. Demak, bu yoq xonamizdan boshlab tushuntirib beramiz. Xo'p. Demak, bu yerda bitta to'rga 5 u 15 razmerda bitta mehmonxona qilib yuborsak bo'ladi. Ko'chaga qaragan, oynasi qilingan. Mana bu narsalarga e'tibor qilinglar, hurmatli mijozlar. Ko'p joylarda mana shu straplar o'rniga to'sin ishlatishyapti. Bu yerda patologiyalar tekis chiqishi uchun, gipsokarton to'g'ri joylashishi uchun, qishayib ketmasligi uchun mana shunday straplar qo'yilgan ekan lombozning o'rniga. Demak, bu yer tomonda bitta kattalar yotoqxonasi o'zini ichida sanuzeli bilan bo'ldi. Razmerini aytib o'taman, bu yog'i 4.5, bu yog'i 5 u 15 chiqyapti. Bu yog'i kichkina tomoni bo'lsa 3 metrga yaqin chiqyapti. Ikkita bolalar yotoqxonasi, bu yog'da birinchi bolalar yotoqxonasi bo'ldi. Balkon qismi hovliga qaragan balkon qismi qilingan. 3 u 2 ga 4.5 razmerda mana shunday bolalar yotoqxonasi, o'g'il bola, qiz bola qilib ajratib qo'ysanglar bo'ladi. Bu yog'da mana 2-chi qavatimiz uchun umumiy sanuzelimiz joylashgan. Va bu yoqda yana bitta bolalar
Yotoqxonasi qiz bola yotoqxonasi qilib bersak bo'ladi. 3 u 2 ga to'g'ri 8. Mana shunday xonamiz bo'ldi. Hurmatli mijozlar, kimga qanaqa uy kerak bo'lsa, kommentariyada qoldiringlar, shunga qarab uy qarab beramiz. Keyin sizlarga Uy Bozor TV Telegram kanalini taklif etaman. U yerda kuniga 4 ta 5 ta variant qilib uylarni qo'yib boramiz. Opisaniyada stilkasini qoldiraman, kirib obuna bo'lib qo'yishingizni so'rab qolardik. Hurmatli mijozlar, bu uylarimiz 85 mingdan 105 minggacha so'ralmoqda. 4 xonalidan 5 xonaligacha hovlisi bor, yozgi oshxonaga joylari bor, mashinalar sig'adi, fasadi travertin qilingan va sokullari tashqi tomondagi sokullari bitkazib beriladi va tashqi eshigi, tashqi oynalari qo'yib beriladi. Mana shu uylarimiz egalari tomonidan reklama qilinadi. Telefon qilasizlar, bog'lanasizlar, kelib ko'rib, joyida narxini kelishib baraka qilasizlar. Salomat bo'linglar, azizlar.